Vamos! Qalasan? Yaxshi, nima bu qiliq? Bu qiliqmi? Bu Ronaldo gol ursa shunaqa nishonlaydi, bilmaysanmi? Xo'p, siz nimaga buni qildingiz? Ha, qitmara, qitmara. Mayli, bugun qitmir gaplaringga chidayman. To'g'ri kuning bilan. Rahmat. Endi quruq keldi, sovg'asi keldi, dema. Endi men senga nima sovg'a qilishni bilmayman, to'g'risi. Senga beradigan sovg'am menimcha hali bu yer yuzida bo'lmasa kerak. Yo'g'i, nima gunoh qildingiz? Menga sovg'a kerak emas. O'zingiz sovg'asiz. Yo'q. Unaqa dema. Axir men erkak kishiman. Saman juftimsan. Sovg'a bermasam bo'lmaydi. Sen uchun yetsa molim, yetmasa jonim. Tushundingmi? Hozir shundan bir joyga boramiz. U yerdan pul olamiz. Keyin nima desang, qatga desang, nima olib bering desang, hammasini olib beraman. Balki kerak emasdir-a? Ey, e'tirozga o'rin yo'q. Hozir qizil kartochka ko'rsataman. Yur. Mana. Keta qolinglar, shart emas. Yaxshi emas. Okey, hormay, yaxshimisiz, tuzumisiz, tinchmisiz? Okey, qancha berasiz? $200. Balki ketarmiz, a? Jim tur, jonim. Kechqurun albatta qaytarib olaman. Jim tur. Okey, real narxi teng, okey, hali yengil ekan. 200 beraman, agar to'g'ri desangiz. Okey, siz tushunmadingiz. Keta qolinglar, bo'ldi, shart emas. Sen erkaklarning ishiga aralashmay turgin, jonim. Xavotir olma, kechqurun albatta qaytarib olaman. Okey, menga qaray. Hali ko'p ishlatilmagan, okey, qo'ldan tushib ketmadi. Sinmadi. 400 dan 1 tin ko'p pul bermayman. Bo'ldi endi, yuring ketamiz. Jonim, sen xavotir olmagin. Kechqurun albatta qaytarib olaman. Gapimga kirgin. Undan ko'p bermaysizmi? Yo'q. Mayli. Baraka. Baraka. Hozir kutib turing. Hop. Keta qolinglar. Sovg'a kerak emas. Menga qara, jim. Men senga yana qaytaraman. Erkaklanishiga aralashma. Men gapirdimmi bo'ldi. Men kechqurun qaytarib olaman. O'v. Mana oke, 400. Mayli, menga ko'rsam. Bemalol. 2 3 4. Aha. Oke? Barakasini bersam? Hop. Sen xavotir olma. Kechqurun albatta qaytarib olaman. Bo'ptimi? Bor aka. Bor. Davay. Aha. Kechqurun qaytarib olaman.